Kecha yana yomg'ir yog'di sekin, ko'chalar suvga qarab jim turdi. Men esa deraza yonida yolg'iz eski qo'shiqlarni tinglab o'tirdim. Shahar uxlar edi tungi tumanlarda, chiroqlar titrardi nam asfaltlarda. Qandaydir hissiyot yurakni tortar, go'yo kimdir meni uzoqdan chorlar. Men ko'p narsani yo'qotdim yo'lda, ba'zi orzular qolib ketdi qo'lda. Ammo ayrim tunlar bor, ular odamni o'zidan ham yaxshi biladi. Qushlar yana qaytar bahorda, daryolar ham topadi yo'lin. Faqat ayrim odamlar ichida yo'qolib qoladi o'zining o'zi. Yomg'irdan keyin osmon boshqacha, shamol ham bugun sokin gapiradi. Biz yo'qotgan barcha hislarini tun derazalarga yozib chiqadi. Meni qattiq ushlama bugun, vaqt baribir olib ketadi. Biz ham bir kun yomg'ir kabi jim ko'chalarga singib ketamiz. Shamollar esadi yana, yurak unutmaydi ba'zan. Bolaligim qolgan eski hovlida, daraxtlar hali ham meni taniydi. Men ulg'aydim lekin qalbimning yarmi hali ham yomg'ir hidini sog'inadi. Ko'p odamlar keldi va ketdi, ba'zilari ismimni unutdi. Ammo ayrim jim lahzalar bor, ular yurakdan hech qachon chiqmaydi. Men seni yo'qotgan kecha ham osmon juda past edi menga. Shamol oynalarga urilganida nimadir degandek bo'lganda yana. Bulutlar tarqaydi sekin, tong ham bir kun uyg'onadi. Ammo ayrim sevgan qalblar bir umr jim yonadi. Yomg'irdan keyin osmon boshqacha, ko'zlaring ham menga o'xshab charchagan. Biz yashirgan barcha sog'inchlar shamol ichra yana uyg'ongan. Kun gapiradi sen haqingda, ko'cha chiroqlari tinglaydi jim. Men seni unutdim deb o'yladim, lekin yurak unutmas ekan hech kimni. Shamol esadi derazalarga, dunyoda ismimni aytadi. Gitara uzoqdan yig'lagandek, shahar esa bizni eslamaydi. Faqat yomg'irdan keyingi hid sening ovozingni qaytaradi. Biz ham o'tkinchi shamolmiz, bir-birimizga qisqa taskinni. Bu uzun tunlar ichida faqat aks-sado kabimiz. Agar bir kun meni sog'insang, yomg'irdan keyin tashqariga chiq. Balki men ham o'sha shamolda senga juda yaqinman hali. Shamol yana derazamni qoqadi, bu safar